Xohlasam xohlaganimdek gapiraman. Nechi pul berasanmi yo basharingga otib mana shu uxlatib qo'yaymi Ey, hozir? Joning chiqazib qo'yaman hozir. Nima qilmoqchisan? Nima qilaman? 17 Pro Maxingizni ko'rsam, xudo xohlasa uningizdan kelishgan holda olib ketaman. Ko'rsatishim kerakmi shuni? Да, ko'rishingiz kerak. Ko'rmasam turib qanaqa olib ketaman? Ha, ayting menga. Qiynalib qolasiz. Nega qiynalaman? Qiynalasiz. Oldin man ko'ray, bitta qiyning, ko'raylik. Tilingizni ko'rsatingchi oldin. Nima deganingiz bu? Menga maynochchilik qilmang. Stomatologga borganmisiz demoqchiman. Cho, Shunday. Telefonni baraka qilaylik. Nechi pul lozim narxini? Menga o'zingizni narxingizni gapirmang. Yo'q, mani narxim yo'q. Sizni narxingiz qani, bir aytingchi. Voy, Keyin men narximdan kelaman, bo'ladimi? Yo'q, men sizga sizni narxi Bebahoman demayman, aytingda. Keyin narximni aytaman. 600 dollar beraman. Nima? Nima? Juda pastsiz. Nima deganingiz bu? Men sizga Pastda maynochchilik turibsiz, ko'tarib. maynochchilik qilgani kelmaganman sizga. Chiroyli gaplashavering men bilan. Ortiqcha gaplar kerak emas. 17 yuz baraka qilaylik, bo'ldi. Buningizni balari olaman dedim. 17 sotmayman. Nimaga? Sendan boshqasiga beraman, bo'ladimi? Boshqasiga berasiz? Menga bersangizchi? Senga berishim uchun tilingni ko'rsat. Sanlamasdan gaplashish iloji bormi? Men hurmat yuzasidan hurmat qilib Siz gapiryapman. hurmatingizni biling unda. Nima qilyapman Siz man? hurmatingizni bilib. Beraman deb kim gapiryapti? Senga beraman dedimmi? Man ham. Voy, billa. Gapingni o'ylab gapir. San qanaqa gapiryapsan? Sendan so'rab gapiraman. Bo'ldi, bermasang mana buni berasanmi? Sotaman. Sotasan. Sen berasan. Voy, nechi pul narxi? 700. 700 balan 600 beraman. Narxingiz bilan birgalikda aytdim. Yo, o'zingizni narxingizni qo'shmangda, mana buni Siz narxini narxingizni gaplashaylik. aytdim, telefon narxini. 650 dollar beraman, oxirgi narx. Kargo dokumentlari bo'lsa agar. Korobkasini boshqasiga beraman. Balkim berib bo'lgandir. Nima, hammaga beraverasanmi san shunaqa? Beradiganlar bilan gaplashib o'rganib Qo'lingni sal qolganmisan tortib sen. gaplash. O'ylab gapir. Oqasan hozir mana shu yerda. Qo'lingni Telefon olgan kelgan odamsan, Voy. o'zingni o'ylab gapir. Qo'lingni sal kaltaroq qo'y menga. Xohlasam xohlaganimdek gapiraman. Nechi pul berasanmi yo basharingga otib mana shu uxlatib qo'yaymi Ey, hozir? joning chiqazib qo'yaman hozir. Nima qilmoqchisan? Nima? So'kinmasdan gaplash. 650 dollar. Telefonni olsang ol. Bo'ldi, oldim Olsang ket. 650. Berasanmi? Sen berasan, sotaman. Sotasan. Bo'ldi, yur, ket, korobkani olib ber. Qo'lingni ol.